Xudo. Hech qanday krediti yo'q. Yo'q, umuman. Motor коробка da стук yo'q. Dokumentdan. Bu lafzdan qaytish yo'q. Yolg'on narsa qilmayapmiz. Yolg'on Ha, buyoqlarni ham oling, ko'rib turibsizlarmi? 14,5. Ha, yoqda ham aka. 14,5 ga sindi. Malibu mana. Samarqand mashina bozori, metan gaz. 20 kun bo'ldi metanni qo'ygizganimizga. 20 kun bo'ldimi? Dokumentlari bor. Hech kim sizni majburlagan, hech narsa qilganmi? Nimaga majburlaydi? 14,5. 14,5. Krediti yo'q, ha? Yo'q, hech qanday muammosi yo'q. 14,5 yana savdosi bor, 14 ga ham bitishi mumkin, kelib оформление qilib ketadi. Shunda, lekin Geni сразу berasiz. Оформление, geni yo'q. Geni yo'q. Yo'q. Balon diska holatlari. Yangi balonlar. Hozirgi kunda motor коробка ходовой da Yo'q, ishi yo'q, bemalol absolyutно yo'q. haydab ko'raversin. Aka, nima bo'lyapti bu Karisda bu? O'zim hayron qolyapman. Omadli bo'lib ketyapman. Ya arzon mashinalar chiqyapti. Uni safar 3150 dollarga Nexia 3 qo'ygandim bozorda oxirida. Bugun 14,5 ming yana savdosi bu Malibu Malibu. tushyapti. Obuna bo'ling, yutqazdirmaysizda. Obuna bo'lsangiz. Salonni ichini qarang. Men motorni ko'rsataman, necha salonni qarang. Бардак, бардак, bu yana lyuki ham borda, без люк ham emas. Yili 18 mi aka? 18 aka. Aldab qolish yo'q ha unaqa. Aldab Yo'q, qolish aka, nimaga aldayman? Real narsa. Реальный narsa. Man Aka, hozir mana 408 shuncha xalq ming. ko'ryapti-yu mana aka, bo'ldi, реальный. Kelsinlar, ko'rsinlar, barakani qilamiz. Kerak bo'lsa erta shartnomasini video qilib menga tashlab berasiz. Bo'ldi aka, muammo yo'q akajon. Va layk bosing, obuna bo'ling. Bunaqa narxda haqiqatdan ham bormi respublikada aka? Yo'q, respublikada yo'q aka. Respublikada yo'q. 20 kun bo'lgan gaz qo'yilganiga aka. Yangi gaz qo'yibsiz. Qanday yuryapti gazda? Zo'r aka yurishlar aka. И полный salkam. Ya, gaz tugabdi. Yo'q, ha. Motor moy yemaydi. Yo'q aka. Ходовой zo'r. Ходовой motor. Yangi balon ham qo'yibsizmi? Коробка lari umuman zo'r aka. Nomer telefoningizni ayting-da. 94lik 94lik 760 760 62 62. Aka, может, agar man menda, misol man 14 mingga ham berish imkoniyatingiz bormi? Gaplashamiz aka, kelaversinchi. Aka, ichida odam hech narsa bo'lmagan. Yo'q. Aka, nima deganingiz u? Mana lyuki bor, man bitta zavod qilayda, kalta ichida aydim. Bitta Haydab ko'ring aka. Haydab ko'ray. Ha? O'zim shokdaman. Hech kim bilan gaplashib qo'ymang, faqat hech kim bilan. Yo'q, Mikrofon bo'ldi sizda. aka, mana. Va. Va. Yakson 14,5. bo'ldi bu-ku. 18. Yakson bo'ldi. Yurib Kapoti turgan. yopilmagan ekanda kapoti. Va. Aka, zo'r ekanda. Yaxshimi aka Zo'r. yurishlari? Шумка bo'lganmi? Yo'q, шумка si yo'q. Aka, вообще zo'r shokolad, 14,5 yana savdosi bor. Nomer telefon ikkinchi sessiya ham bormi? 88likmidi? Aka, nomer telefon ikkinchisi bormi? Hozir 1 minut. Вообще shokolad. 88lik 88lik 286 286 13 39. 13 39. Mosh 14 ga ham bitadi, ha? Kelishamiz aka, Obuna gaplashamiz. bo'ling. Ana shunaqangi arzon mashinalarni qo'ldan boy bermaslik uchun obuna bo'lib kuzatib boring. Chunki Samarqand bozoridan, boshqa bozorlardan eng arzon mashinalar faqat Karisda o'zida.